Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Afg'on choponlarda reklama qilib bering полностью deganlar uchun mana boshidan bitta bitta hammasini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bunisi manga maydaroq размер. Mana shunaqayin oldilari sharfchalik bular. Mana bunaqa воротник chalari sharfchalik. Mana bunaqa junlari bu. Ichlari ham junlik, ichlari ham junlik bo'ladi. Mana shunaqa turadi. Bularda turishi shunday. Xo'p, bular mana qorasi ham bor buni, серый si ham bor. Серый si ham juda chiroyli chiqqan. Hurmatli mijozlar, keyin mana bu materialchasidan manga ma'qul, mana ajoyib chiqqan. Bu ham, buni qarang qanday. Xo'p. Mana bu bitta расцветка si bor. Yana bitta расцветка si. Mana bu серый si o'zi eng ходовой. Eng ходовой серый cha. Buni shu серый ni kiysam agar ancha ko'rinish turishini ko'rasizlarda. Mana bu o'sha свободный, mana размер cham mana. Buni arqamga kapyushoncham borda, shu uchun uncha unaqang ko'rsatmayapman. Mana shunaqa junlik, mana bunaqa junlari bor, ichi ham qalinginina. Qalinginina. Mana bu расцветка si ham bor. Keyin, hurmatli mijozlar, mana bular arzonroq varianti. Bu oldingidan. Bular arzonrog'i. Mana oldiga hech qanaqa junchalari yo'q. Bulardan ham bor. 3-4 ta bor bulardan. Qorasi. Keyin mana tepada yana ikki xildan bor. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz описание da turishlari mana shuni zo'r.